Assalomu alaykum, muhojiratdagi aziz qarindoshlar, mehribon ota-onalar, suyimli do'stlar va barliq ayam akli, hammanglarning ro'za aytinglarga muborak bo'lsin. Qayg'uga to'lgan barcha dillar muhabbat nuriga talpinayotgan shu damlarda Uyg'ur radio televiziyasidan sizlarga ro'za etliq o'tliq salom. Assalomu alaykum muhojirat Sharq Turkistonlik vatandoshlar. Assalomu alaykum mehribon ota-onalar. Assalomu alaykum suyimli do'stlar. Assalomu alaykum barliq ummat kichik do'stlar. Hammanglarning ro'za etinglarga muborak bo'lsin. Bugünkidek urug' tuqqanlar jam bo'ladigan, ko'ngillardan ko'ngillar so'chadigan mana mushundaq xosiyatli kunlarda ota-onamizdan, azizona ona yurtimizdan ayrilgan bizdek musofirlar uchun to'liq g'ayribliq bir hayit bo'ldi. Yargem turpan Ürümçi gulca Atuş kumu Aksu Altay Korla ve Kuca Ana yurtum Sen bu dünyadaki En güzel makan Patmaz bu yaşta çeksiz Mihirge tuğan Alvisaktın bu akıldı gülistan harman Yana menge davam kıylap üzülüp kalma Yurtum sana vücudumda çeksiz muhabbet Fahrleniş, asrab suyuş, davam ta abad Dua kılar, acır kılar, tüküp termikmen Ana yurtum, öz farzandımın, uzunmaz hakikat Yusuf Mahmud Farzandim Bahrim Mahkem yadımda Allay Badur Maftahrim Allah Ötken koynumda Sen şahit tutmuşken uğramazsız direksin Yurtum sana vücudumda çeksiz muhabbet Fahrleniş, asrab suyuş, davamda ebed Dua kılay, acır kılay, tüküp termikler Ana yurtum, öz farzandım ben, uzunmaz hakikat
geç ümlü hayret bu soğuy bizge Qarindoshlar qo'l bergin duruz hamroh qil kulga tirishayli uyushayli yar bo'lib bir-birimizga Biz uçqan zafar ana yurtimizga çaba Farzandi tuzib bizga daf bilan qarab Yurtim sana vücudumda cheksiz muhabbat Faxrlanish, asrab so'yish davom ta abad Dua qilay, ajr qilay to'kib tar mehnat Ana yurtim, biz farzandingman O'zimmas haqiqat Sana vücudumda cheksiz muhabbat Faxrlanish, asrab so'yish davom ta abad Dua qilay, ajr qilay to'kib tar mehnat Ana yurtim, biz farzandingman O'zimmas haqiqat Ana yurtim, biz farzandingman O'zimmas haqiqat O'zimmas haqiqat Bugünkidek hasrat hem ümit kiralishib ketgan hissiyatimizni quluplab, yanala ko'z yoshlarimizni surtib turib, yangroq kuylarimiz bilan qalbimizga jarohatga shifo izlaymiz. Bir peyğam qalbdan o'rlaydi. Bayoniga na til, na qalamning madori yetmaydi. O'zga elda g'arib bo'lgan musofir har shayidin seni istaydi. Tuyuqsiz ko'rib qolgan bir tal gulidan onasi tashdaklarda echildirgan o'z oilasidagi gulini izlab yuraklari o'rtanadi. Ko'chalarda anda sanda uchrab qoladigan, bilaklari tom, soqollari o'sib qolgan, usti beshi to'pi bosgan, ammo chehrida umid parlab turadigan bardamlarni ko'rganida uningga esilib yig'lab olg'usi, uningdan vatanning hidini qinib purib olg'isi keladi. Chunki bu begona o'z xalqining erkaklik samasini ulardan ko'rgan edi. Ko'chalarda jismidan talay yillarning jabri jafosi bilan yug'urilgan, mehri to'kilib turadigan ayollarni ko'rganida Taklimakonning bag'rida qolgan onasini eslab ko'ngli buzildi. Hatto arvaga qo'shilgan qari eshaklarmi musofirga shunchalik tunish ko'rinadiki, chunki dal shu holatda uning xalqi o'z tirikchiligi bilan mashg'ul edi. To'pliq yo'llarda mangar edi. Gohida shunchalik g'aribsinadi. Yatlarning orasida yetimsiraydiki, butun arzu armonlardan kechib qaytmoqchi bo'ladi. Nemi kun ko'rsa, ham shu qo'yni kangri Uyg'urning orasida ko'rmoqchi bo'ladi. Kechalari sening ismingni zikr qilib uxlay olmaydi. Namozlarga turg'unida yuzi qalbiga qaraydi. Ammo bu g'ayribning qalbi ba'zida sen tomon ketib qoladi. Chunki uning tunji tomchi qini sening bag'ringga tomgan. Uning teniga kirib, yilkiga aylangan tunji loqma sening qo'yningdan chiqqan. Chunki u tunji qitim yumron taponlari bilan seni dasab oyig'i chiqqan. Yiqilganda sen bergan madad bilan qaytadan das turgan.
Senin hakkında anlagan musibet haberi onun üçün azap dalaleti. Hoş haber cennet bişareti. Özge kıtalarda yurtsimu tili sen bilen, dili sen bilen. Çünkü sensiz o öz kimligini yo'qotadi. Onun asli salohiyati sen bilen yug'urilgan. Sen yo'q, u yo'q. Onun mevcutluğu sen bilendir. Çünkü onun asli sana yıldız tartqandır. O sana qaytishni istaydi. Sana muhit boldumu vatan. Yiğit deydi bugünne hemme. Baksam rastla yiğit iken, közlerimden esledim seni. Sana muhit boldumu vatan. Tekbirlegi buğulgan ünüm, İrğında köz yaş akıdı. Ramazan'la hoşlaşıp mana, rahmet bilen şiir kakıdı. Etrafımda ayem sadası. Sana muhit boldumu vatan. Kaşgar'daki yiğit gayınga, erkeklerim toldumu vatan. G'iriblikqa yo'galginimdek, ulug' kunda bu qo'ldidingmi? Bu ayimim, bu heytim mening degan so'zni deyardingmi? Tuprog'ingning rangi qonsimon, turmalarda sodir va nuzuk, heytlikqa talmurgan sabiy, gudaklarning dillari uzuk. Anjan rasti tuman bo'yida boshlanatdi Uyg'urcha hayot, har bir tiniq Uyg'urcha edi. İskenceler bolsumu kat. Anısız ve dadısız gözler, türmelerden heyitlik izler, tanrı bir yıl kim ba kimler yok, kelsi yine bu ayem eğer. Əfsus, rahmetlerge kalbin bir deniz, külkilerden yirak her günüm, bayram sana ayem şu sana, iman bilen bolsu tınıkın. Sana muhit, boldumu vatan. Kimler biler mevcutluğunu? Men bu yerde kutluqlay özüm. Ayem bugün, ayem günüm. Musafirga yet bo'lmaydi ekan. Yetken hamma qutlug'laydi ekan. Uylarda liq ham yetlaydi ekan. Lekin vatansiz yuraklari qon, musafirga hech yet bo'lmaydi ekan. Hamma yer oyam shodligiga cho'msa, qeri yosh hatto ichilib kulsa, qo'l tutishib qiyg'itib yursa, lekin musafirga hech bo'lmaydi ekan. G'amsiz balalar kelsa erkilab, otalar uni mangsa yetilab, qoladi ekanmiz ajab bir shuklab, musafirga hech bo'lmaydi ekan. Otaning holi nadir vatanda, onaning holi balki bir g'amda, farzandi holi uchun bu damda musafirga hech bo'lmaydi ekan. Hammada kulka, shod-xo'ram uyun, lekin sen g'amkin chiroylar sulg'un. Vatansizliking qisturar bo'yun, musafirga hech bo'lmaydi ekan. Shod-xo'ramlikda yursa qerindosh, lekin ko'zingdan oqar ekan yosh. Bilasan buni o'zingla adash, musafirga hech bo'lmaydi ekan. Köydirsa iching ahlingni o'ylash, seg'indirmamdi g'ulja yo'run qash. Shu tuproqdagi zar misqol tosh,
Bolğaş seğiniş muşundaq yaşaş. Musafirga hiç et bolmaydı eken. Her esligende Qashqarni lopni. Mumkin mikine sığdırış dertni. Kim mu anlaydı piğan hasretni? Ötküzmek tesken şunu mu yetni? Musafirga hiç et bolmaydı eken. Şu aziz vatan Bolğaş kızından mazlum nidası anlanar her an. Yürekten açık örlügeç piğan. Musafirga hiç et bolmaydı eken. Uygur halkımның oğlu Sen üçün öçmez otluk yalqını Keçem gündüz oylayman seni Vətənim sana töküp mihrimni Keçem gündüz oylayman seni Vətənim sana töküp mihrimni Berdaşlık birip geldin her kaçan Düşmanları engel olup sen kalkan Tarihin meşhur izlerin kalgan Şuna men mağrur jürmen vatan Tarihin meşhur izlerin kalgan Şuna men mağrur yürümen vatan Cennetin keçip oğul kızları Bulduğu şehit sen vatan üçün Bikar emas hiç tükken kanları Giller bezgimo Hurbehet bir gün Bikar emas hiç tükken kanların Giller bezgimo Hurbehet bir gün Metilep seni
çağda razımən hətta versəm cinimi sen üçün vətən bilgin hər çağda razımən hətta versəm cinimi razımən hətta versəm cinimi Güzel yüzlüm yarim, güzel yüzlüm yarim. Navat bilen yuvargandek, şirin sözlüm yarim. Navat bilen yuvargandek, şirin sözlüm yarim. Anar güldek yarim, Zeyne güldek yarim, Zeyne güldek yarim. Ey her biri güzel güldek, koyzumdun gece yarim. Her biri güzel güldek, koyzumdun gece yarim. Ona güldek yarim, ey Zeyne güldek yarim, Zeyne güldek yarim. Ey her biri güzel güldek, koysundan gece yarim. Her biri güzel güldek, koysundan gece yarim. Gitti par sen yarim, ey kaçan killi sen yarim, kaçan killi sen yarim. Ey kesen kel migin müşkül, men berip göre yarim. Kesen kel migin müşkül, men berip göre yarim. Sen harap kıldın sen, sen harap kıldın sen. Otlağa silip kavak kıldın sen, otlağa silip kavak kıldın sen. Sen öldüreyim değil mi sen? Sen öldüreyim değil mi sen? Başıma her baloni keltüreyim değil mi sen? Başıma her baloni keltüreyim değil mi sen? Deryada birlik yıllanı kolap kilduye. Deryada birlik yıllanı kolap kilduye. Ot aldı da koy kendi demere kilduye. Ot aldı da koy kendi demere kilduye. Dünya küçüsü tohular feryat etduye. Günler keçsi tohular feryat etduye. Hayvan cini da Allah'ın şok yat etduye. Hayvan cini da Allah'ın şok yat etduye.
muhojiratdagi umoq sabiy farzandlarimiz o'z ona tilida karton filmlarni hayajon ilkida huzurlanib ko'rib, shu chuchuk tillari bilan bizga olqishlarini yangratdi. Hollandiyada Uyg'ur televiziyasi qurulganiga bek xush bo'ldik va kelajakdagi planlaringizga va maqsadlaringizga muvaffaqiyat tilaymiz. Hollandiyaning Uyg'ur televiziyasiga aprendaymiz. Ramazon muborak bo'lsin. Germaniyadan hammaga yorug'lik salom. Assalomu alaykum. Ro'za muborak bo'lsin. Assalomu alaykum. Hammanglarning ro'za muborak bo'lsin. Uyg'ur radio televiziyasi qurulganiga tabriklaymiz. Hammaga qutlug' salom. Bu xosiyetli kunlarda biz dunyoning har qaysi joylaridagi do'stlarning tabrik va sovg'atlarini qabul qildik. Assalomu alaykum. Vatandaşlar, qarindoshlar. Hammanglarningki ro'zitiga muborak bo'lsin. Avstraliyada yashayotgan barliq qarindoshlarimizga vakolatan men Shuhrat Tursundan sizlarga ro'zitlik salom. Uyg'ur radio televizion stansiyasining qurilganligini chin ko'nglimizdan tabriklaymiz. Muborak bo'lsin. Assalomu alaykum barliq dunyo yuzidagi Uyg'ur qarindoshlarimiz. Sizlarni ro'z hitinglar bilan ham shundaqla Gollandiyada ochilgan Uyg'ur televiziyasini tabriklaymiz. Ishinglar qutlug' ham muvaffaqiyat tilaymiz. Assalomu alaykum dunyoning har qaysi joylarida yashayotgan aziz qarindoshlar. Ro'zi hitinglarga muborak bo'lsin. Hamda Uyg'ur radio televiziyasining qurilganligiga muborak bo'lsin. Sizlarga Londondagi butun Uyg'ur jamoatidan qizg'in salom. Assalomu alaykum aziz Sharq Turkistonlik qarindoshlar. Biz Nuriya yoshlar uyushmasi nomidan hammanglarning ro'za hitiga muborak bo'lsin va shuning bilan birga yangi qurilgan Uyg'ur radio televiziya stansiyasining ishlariga utuqlik tilaymiz. Ro'za hitinglarga muborak bo'lsin. Assalomu alaykum dunyoning har qaysi joylaridagi aziz qarindoshlar. Hammanglarning ro'za hitiga muborak bo'lsin. Shu munosabat bilan Uyg'ur radio televiziya stansiyasining qurilganligini qizg'in tabriklaymiz. Belgiyadan hammanglarga o'tli salom. Assalomu alaykum hurmatli aziz qarindoshlar, hammanglarning ro'za hitinglarga muborak bo'lsin. Shuning bilan birga Uyg'ur radio televiziya stansiyasi qurilganligini chin ko'nglimizdan tabriklaymiz. İstanbuldan hammanglarga salom. Assalomu alaykum dunyoning har qaysi joylaridagi Uyg'ur qarindoshlar. Ro'za hitinglarga muborak bo'lsin. Kanadadagi Uyg'ur qarindoshlardan o'tliq salom. Uyg'ur radio televiziyasining qurilganligini qizg'in tabriklaymiz. Qizg'in tabriklaymiz. Alaykum dunyoning har qaysi joylaridagi aziz qarindoshlar. Ro'za hitinglarga muborak bo'lsin. Shu munosabat bilan Uyg'ur radio televiziya stansiyasining qurilganligini chin ko'nglimizdan tabriklaymiz. Assalomu alaykum butun dunyodagi Uyg'ur qarindoshlar, hammanglarning ro'za hitinglar muborak bo'lsin. Uyg'ur televiziya stansiyasining qurilganligiga muborak bo'lsin. Avstriyadagi Uyg'urlarimizdan butun dunyodagi Uyg'urlarga qutlug' salom. Assalomu alaykum dunyoning yorug' yulduzi ballarga. Assalomu alaykum dunyoning har qaysi joylaridagi aziz qarindoshlar. Bugun dunyodagi barliq musulmonlarning ro'za bayrami kuni. Men shu munosabat bilan hammanglarning
Ro'za hayitini chin ko'nglimdan qizg'in tabriklayman. Muborak bo'lsin. Bu yil Uyg'urlar uchun bo'lgan yaxshilarniki birisi Uyg'ur radio televiziyasiniki qurilishi bo'ldi. Men mush ishga kuch chiqargan barliq qarindoshlarga chin ko'nglimdan rahmat aytaman. Shuning bilan birga bu xo'shanlarlik ishni chin ko'nglimdan qizg'in tabriklayman. Assalamu alaykum barliq aziz vatandaşlar. Uyg'ur radio televiziyasining sevimli ko'rurmanlari. Hammanglarning kelayotgan ro'zitinglarga muborak bo'lsin. 2019 yili Uyg'ur millati tarixdan beri eng og'ir zulmat kunlarini boshdan kechirmoqda. Shundoq bo'lsa-mu Uyg'ur millati uchun umid chirqi o'chkini yo'q. Uyg'urlar va Uyg'ur so'yerlarining tirishchanligi bilan dunyo Uyg'urlarning ovozini nihoyat aniq angladi. Uyg'urlar insonparvar xalqlar va g'arb dunyosidan o'ziga texmi ko'p ittifoqdosh, do'st va qo'lluvchi topdi. Xitoy hukumatining obrazi tarixdan beri eng nachar darajada xunuklashdi. Do'stlari emas, dushmanlari va raqobatchilari ko'paydi. Uyg'ur xalqi bo'lsa do'st dushmanni, haq-nohaqni ayirishga boshladi. Uyg'onmaganlar uyg'ondi. Milliy ong tarixdan beri eng yuqori, yuksak darajada kuchayishga boshladi. Lekin bular qat'iy yetarli emas. Biz vatandagi ovozsiz xalqimizning ovoz bo'lishi uchun bar kuchimiz bilan tirishchilik qilishimiz kerak. O'zimizni fan texnika, kasbiy mahorat, iqtisod, sog'lom tan va birlik ruhi bilan qurollanishimiz kerak. Farzandlarimizni Uyg'ur madaniyati, vatanparvarlik ruhi bilan tarbiyalashimiz kerak. Shundoq bo'lganda biz uzunga so'zilgan Uyg'urlik yo'lini davom qila olamiz. Men shuningga qat'iy ishonamanki, Uyg'ur millati yo'qolmaydi. Uyg'ur millatining umri Xitoy kompartiyasining umridan qat'iy uzun bo'ladi. Assalamu alaykum analarga, assalamu alaykum dunyoning yorug' yulduzi ballarga. Salam qilmoq sunnati javobi ham parizgan.
aleyküm dillarga, assalomu alaykum cho'nglarga, assalomu alaykum dunyoning yorug' yulduzi ballarga. Salamlarda fikirler var, salamlarda mehirler var. Salam desen küler çıray, salamlarda şükürler var. Salam kılsan kılsa usal, kalbimne kılma malam. Bir günler gider amet, şu zatlar salam kızar. Salamlarımız ne güzel, ne güzel bizlerge yar. Assalamu alaykum dillarga, assalamu alaykum dostlarga, assalamu alaykum dunyoning